Arzon narxda tezkor, sifatli skuter kerakmi? Vasas Sportdan Akula modelimizni hozir sizga tanishtirib chiqamiz. Весь мой кэш, вечно чист. Твой топ-лист — это мой блэк-лист. Вечно свеж, вечно скрыт. Мой дом будет уже Bu modelimizga eng sifatli detallar ishlatilgan bo'lib, 150 kubali dvigatelga ega, maksimal tezligi 90 km plus, 7 litrli baki bor, расход i 3,5 litr 100 km yo'lga. Haydovchi uchun xavfsizlik bilan qulayliklarga keladigan bo'lsak, baquvvat дуга lar, усиленный amortizatorlar, qulay boshqaruv paneli, базовый мультимедиа, USB, Bluetooth подключение, qulay электронный табло, Magic Card pult. Ko'rib turganlaringdek, skuterimizni oldi qismi chiroyli qilib ishlangan, 130 ga 60 13 razmerli ballonlar qo'yilgan. Arqa oldi qismida жидкостный tormoz sistemasi bor, дополнительный светодиод lari ham o'rnatilgan. Skuterimiz haqida qo'shimcha ma'lumotni bilish uchun biz bilan aloqaga chiqing. Narxini описание da yozib qoldirdik. Vasat Sport, harakatdan to'xtamang.